Tabassumning a'losi unda, butun olam ma'nosi unda. Dardlarimning davosi unda, kulishlari chiroyli ona. Asrab meni jonginasida, mehr oqar qonginasida, kutib eshik yonginasida, turishlari chiroyli ona. Parvo qilmay zolim zamonga, yaxshimsan deb mendek yomonga keldingmi deb mening tomonga, yurishlari chiroyli ona. Erkalanib ketsam ataylab, yosh bolaya deydilar yayrab, par qo'lida asta avaylab, urushlari chiroyli ona. Jannatginam, go'zalim xushro'y, rayhon hidli ifori xushbo'y, ko'zim tushar ba'zan turfa o'y, surishlari chiroyli. Ko'paytirib firoqlarini, goh unutsam saboqlarini, mehr bilan qovoqlarini, uyishlari chiroyli ona. Ey yuragim tingla buni xo'p, ta'zim qilib oyoqlarin o'p, butun dunyo sevgisidan ko'p, suyishlari chiroyli ona. Tabassumning a'losi unda, butun olam ma'nosi unda, dardlarimning davosi unda. Kulishlari, tabassumi, mehrlari, borligi chiroyli ona. Assalomu alaykum, qadrli Iqro kitoblar do'konining muxlislari, obunachilar. Biz yana bir go'zal go'shada, Zibistondamiz. Dehqonobod qishlog'ida istiqomat qiluvchi Shahloxonni bugun tavallud ayyomlari bois musofirda yurgan farzandlari Doniyorbek, nabiralar Ziboxon nomida hamda 10 farzandu nabiralar nomida ularni xursand qilamiz, go'zal hadiyalarini topshirib qo'yamiz. Bugun ana shu fayzli darxonaga har qadam ranjida elegan qadrli mehmonjonlar, sizlar bilan mana shunday fayzli xonadonda ko'rishib turganimizdan bahoyatda xursandmiz. Biz Iqro kitoblar do'koni jamoasini xonadoningizga tashrif buyurishimizda maqsad Shahloxonni shukronalik kunlari bois ularni biz yo'qlab keldik. Marhamat, agar imkoniyati bo'lsa, sizlarni g'ibtiroz tasdiqlari ostida Shahloxonni davramiz markaziga taklif qilib qolamiz. Tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Baxtli, saodatli davlar muborak bo'lsin. Kimni nomida biz sizni yo'qlab keldik? Albatta, onaning yuragi sezadi. Biz sizni Rossiya xizmat safarlarida yurgan farzandingiz Doniyorbek nomidan, nabirangiz Ziboxon nomidan, qolaversa barcha farzandlaringiz nabirajonlaringiz nomidan sizni yo'qlab keldik. Ularni mehri bilan sizni izlab keldik. Biz farzandlaringiz bilan telefonda muloqotda bo'lar ekanmiz. Biz onangizni tanimasak, ularga qanday ta'rif beramiz deganimizda, siz haqingizda farzandlaringiz jo'shib so'zlab berdilar. Onajonim, dunyodagi eng mehnatkash ona. Onajonim, dunyodagi eng mehribon ona. Onajonim, dunyodagi eng samimiy g'amxo'r ona. Dunyoda kimki eng mehribon bo'lsa,
bu mening onam. Onajonim, bir umr xizmatda bo'lib, biz farzandlarni oq yuvib, oq tarab el koriga yaraydigan insonlar qilib yaratdilar. Qachon onamizni izlab bormaylik, biz onamizni mehnatdan topdik. Jonim onam, sultonim onam, biz uchun mehnat qilib qadoq bo'lgan qo'llarizdan o'pay. Jonim onam, biz sizni judayam yaxshi ko'ramiz. Hech qachon betob bo'lmang. Nasib etsin, oyoqlarni mahkam bosing-u, nabiralarni, farzandlarni, barchamizni to'yimizda bosh bo'lib, duo-go'y bo'lib yuring. Mana biz musofirda yurar ekanmiz, sizni duoyingiz biz uchun qo'rg'on. Siz duo qilib turar ekansiz, nimagaki qo'l ursak, hammasi chiroyli yakun topadi. Bu sizni qilgan duolaringiz bois. Onajonim, qaniydi, qush bo'lib qanot qoqsam-u, bugun yoningizda bo'lib qolsin. Oyoqlaringizni quchib, qo'llaringizni ko'zimga to'tiyo aylab, taftingizdan mahkam, mahkam bag'rimga bosib, hidlarizdan to'yib olardim. Jonim onam, mehribonim, nasib etsin, sizni umra safarlariga yuborib, hoja ona qilish niyatlarimiz bor deya, sizga farzandlaringiz dunyodagi eng go'zal gullardan saralab, chiroyli gul dastalarini taqdim etish niyatdalar. Marhamat, ana shu gul dastalarini taqdim etishlariga ijozat beramiz. Bemor bo'lsam gar uzoq, titroq bosar tanamni, Robbim ayla ixtiyor, xasta qilma onamni. Ularsiz yashash og'ir, tingla bir bor nolamni. O'tinaman ey Tangrim, xasta qilma onamni. Ona jonim, onam meni, mehribonim jonim meni. Ona jonim, onam meni, mehribonim jonim meni. Otamning ko'ngil ardog'i, jona jonim onam meni. Otamning suyukli yori, jannat yo'sham onam meni. Dunyoga ko'rdi qancha alamni, chidadilar sinovga, xasta qilma onamni. Dil yarim bilasanlik, yangilama yaramni. Qo'yib hayotimgachi, xasta qilma onamni. Mushtoqdurlar yo'limga, qalbim tilma onamni. Rozi turman o'limga, xasta qilma onamni. Ona jonim onam. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, hammalaringiz xush kelibsizlar sizni xonadonga. Bugun onamni tug'ilgan kunlari ekan, bu yoshlarni ko'plarini ko'rib yuzlarga kirsin, hoj onalar qilishlar nasib ro'z aylasin hammamizga. Aka ukalar, opa singillar nomidan arzimiz sog'amiz barida shuni qabul qil. Rahmat sizlarga imkon. Marhamat, arziydigan sovg'a nasib etsin. O'zlari aytganidek, hojiona qilib el oldiga ehson dasturxonlarni yozishlik barcha
farzandlariga, kelinlariga, qizlariga, nabirajonlariga nasib aylasin deya marhamat. Ana shu chiroyli sovg'alarini taqdim etishlariga ijozat beramiz. Muborak bo'lsin. Xizmat safarlarida yurgan farzandingiz uchun hamma narsa bisyor. Faqat ularni sog'inch azobi qiynaydi. Ular sizni yurishlaringizni, kulishlaringizni, ayniqsa duolaringizni juda-juda sog'inganlar. Aytishlaricha, ota-onani chin sidqidan qilgan duosi hattoki taqdirni o'zgartirishga qodir ekan. Keling, bugun osmon uzra sizni kuzatib turgan umr yo'ldoshingiz nomidan ham qolaversa barcha farzandlaringizni, nabiralaringizni chiroyli duo qilib qo'yasiz. Muborak bo'lsin. Bolalarimga ham rahmat aytaman. Xudoy siylasin, meni suyib hurmat qilib, shuncha tinqlar qilganlari uchun. Rossiyada bolalarim sog' bo'lsin. Sog' bo'lsin. Xudoni panohida asrasin. Yasamam mana, badaginam va kibasin. Biriga ming bersin bolalarimga. Qo'shqarimni, qo'shaqarsini, nevara, chevaralar hammani, jigarlarimni, hammasini. Rahmat sizlarga. Tashakkur. Yana bir bor shukronalik kunlari, savalut ayyomingiz muborak bo'lsin. Keling azizlarim, bayram bayramga o'xshasin. Shahloxonni davraga olamiz. Barcha-barchalaringizni chiroyli davra raqslariga taklif qilib qolamiz. Marhabo azizlar. Shukronam bo'lingiz. Singiz manoy xabar kim suzingiz kim suzingiz quvvatdan yaylar bugun tuzingiz quvvatdan yaylar bugun tuzingiz farzandingiz baxtim ko'ring ona bandingiz baxtim ko'ring ona ona jonim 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 bandim ona banda jonim yo'g'ir Qaysi majo sarvari
Kız şükür, kum kut
آخرین پسندان چرالی دبره رقص در بلند دبره مزگه فیس کردگه بچه مهمالر مزگه میزبالر مزگه منه داچلیک بلدرمز از درم همه آنس ازو کن چرالی هر بر آنه ده آلم آلم من آبار مین بر چمن نه ایلنه کرین آنه نین کوکسگه باش بگه چلیک مواتر کبنه تپا آنه etaklarimizga solib olaylik. Poyi qadamlariga ming tasadduqlar bo'laylik. Bugun Shahloxonim tavallud ayyomlari bois. Yori do'stlari, qomu qarindoshlari, yuraklarga eng yaqin insonlari jamoljam bo'lib, baxtli kunlariga sherik bo'lib turibdilar. Albatta tashrif bergan har bir mehmon va mezbonlarimiz chiroyli tilaklar bilan, istaklar bilan tabriklar bilan tashrif buyurganlar. Keling, bugun yoshlardan qolgan yodgorlari jonu jigarlar akalari Sho'ral akamizni davramizga taklif qilib, barcha qomu qarindoshlar nomidan chiroyli tilaklari, istaklari, tabriklarni tinglash niyatidamiz. Aman bu bizi baktınız ki aman bunlar. Yani ben bir kursam buldum bana. Bu, hiç hayal dağı yok neyseler buraya attı ben. Katta rahmet ballarına. Yani öyle gözsün. Aymaş meherli bunlar, akıbatlı bunlar. Ne diyiniz? Katta rahmet sağ olunur bana cihenler. Cihenlere katta rahmet bana. Şu çağlık silah. Yani şu mesela taşkı kalanlarına. Rahmet cüneyim kursam buldum. Rahmet sizlerle. Sağ olun oğlunuzu. Hayır. Kemalıdın Can. Kemalıdın oğulları kirasız. Yigitler. Yapı geçsek de bulamaz. Toy haşam da bulamaz. Hiç kaytamız. Bu harbudumuzu kullarına tutarken yorlarımızın, farzantlarımızın nazı yukuda bulan. Fakat anayı zar yine bizi intizar bulup kutup duran. İşikten kiramızı kulayırsız bu meydim ama sizi yoş bulamam mı deyimiz? Uzunuz katta bulup kalıp mızı anamızı bir karıç küçüreydirip kuyganımızı bilmeyi kalıp biz. Kirin bahçe farzantlar namıdan kirali tüleklerinizi kerak bo'lsa so'raydigan uzrlarimiz bor. Tinglash istagidamiz. Assalomu alaykum, og'am qarindoshlar, tog'alar, pochchalar, xolalar, qudalar, qaralar. Hammalaringizga kattakon rahmat. Mana bugun yilamiz tug'ilgan kun ekan, yuzlar kirsin. Bizlarga qo'sh bo'lib yursin. Ukalarimni huzurini ko'rsin. Dadam ko'rmagan kunlar ko'rsin. Nevralarimni, chevralarimni uylantirib boshlab yurish nasib ro'za aylasin. Yuzaga kirganimni bizlarga ko'rib, quvvatdan ha deb turibdi. Nima deymiz, hammalaringizga rahmat, sog' bo'lsin. Salomat bo'ling yana bir bora. Shukronalik kunlaringiz muborak bo'lsin. Opajonlari Mahmubaxon, kelinlari Tolloy, singil juvonlari Firuza Bonu, marhamat. Bugun opajonlarga atalgan yuraklarda to'lib turgan chiroyli tilaklari, istaklari, tabriklari bilan davomimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar, og'ayin qarindoshlar. Mana singlimni 18 yillik yubileyi ekan. Men shu fursatdan foydalanib unga uzoq umr va saodat tilayman. Bolalarni huzurini ko'rsin. Nimaga niyat qilgan bo'lsa niyatingga yet. Nevara chevaralar suyib yur. Yana shunday kunlarni ko'pini ko'rib yur. Doniyorjon ko'rarsan mana shu videolarni. Sovuq bo'lsang ham shu yoqdan ko'rib turaman bo'lsang. Kelinlar, avvalambor sizlarga katta rahmat. Kamal, Jamal, Erkin, Ilhamjon, hammalarga rahmat.
mana qizlari ham hammalarga rahmat. Shu ayani hurmat qilsalar, hurmat to'g'inglar. Xudoyim sizlarga ham shunday onalar ko'rsatsin. Katta rahmat hammalaringizga. Yuzlarga kirib jur, bolam yuzini ko'ranglar. Sizlarga ham katta rahmat. Assalomu alaykum, Zafar yaqinidagi mehmonlar, opamlar, singlimlar, barisi kelinlar, jiyanlar, hammalaringga mingdan ming rahmat. Mana shu opamni tavallud kunlariga kelganlaringiz uchun opam yuzlarga kirsin, hoji onalar bo'lsin, hajlarga borish nasib aylasin. Shular qatarda bizlarga ham nasib qilsin. Bolalarini, nevaralarini hamisha bosh bo'lib pochamda ko'rmaganlarni ko'rsin. Nimayam deyardim, yuzlarga kirsin, nima ekan niyat qilmasa niyatlariga erishsin, to'ylarni boshida o'tirsin, hamisha yuzlarga kirsin. Assalomu alaykum og'ayin qarindoshlar, ukalarim, akalarim, pochchamlar, hamma jiyanlarim, mana shu singlimning tug'ilgan kuniga man bugun 48 yubileyni nishonlayotgan ekan, shunga hamma yig'ilmoqchi, hammaga katta rahmat. Jiyanlarimga man shuni singlimni hurmat qilib shuncha nigilar tashkillashtiribdi, bularga mingdan ming rahmat. Doniyorga mushayxdan uzoq safarda yuribdi, Allohim uni ham o'z panohida asrasin. Esanima o'ynab kulib qana kelsin-da, to'ylarida ham mana shunday hamma yig'ilib qana o'tiraylik hammamiz. Yuzlarga kirsin singlim, hoji onalar bo'lsin, nevaralarini, chevaralarini yetaklab qana yursin, hammasini to'yida boshgina bo'lib qana yursin. Allohim rahmat hammalarga keling. Katta rahmat. Yuzlarga minglarga kirib yursin, bizni baxtimizga sog' bo'lsin, nevara-chevaralarni suyib yursin. Hammaga mana shunday kunlar ravo ko'raman. Eng yomon kunlari ham mana shunday bo'lsin onamda. Yuzga kiring, kerilib yuring, davralarni to'ldirib yuring, nevara-yu chevara suyib davramizni salomat bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Shahzodam, ana bu qarsaylar siz uchun musalfan. Barcha nevarajonlarni biz davramizga taklif qilaylik. Bu jonni yaxshi ko'radigan nevarajonlar, kelasizlar. Bu jonni sevasizmi? Yaxshi ko'rasizmi? Keling. Albatta bu jonni tavallud ayyomlarga atagan she'ringiz bora, tinglaymiz. Sochingiz baxtiday oq, mehri daryo qalbi pok, sochlari so'zlari bolu qaymoq, mehribonim bu jon, uyimizning sarishtasi, duo go'yi farishtasi, onaginamning onasi, shirin zabonim bu jon. Ko'ngli toza, qalbi qaynoq, baxtimizga yashang uzoq, mehribonim bu jonim. Bu jon tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman, yuzlarga kiring. Kimni yaxshi ko'rasiz? Sizda ham she'ringiz bormi? Anamni tabriklasam mayli. Mayli, mayli, tabriklab qo'ying. Uni pusib yaxshi ko'rishganlarga kelin bo'lsinlar ana bu qizaloqlarimiz. Azizlarim, albatta tug'ilgan kunlarni maxsus
shirinliklar siz tasavvur etib bo'lmaydi. Marhabat, maxsus tug'ilgan kun tortlarini taqdim etishlariga ijozat beramiz. Yiqilsa ham, tursa ham, ona faqat bolam dedi, yuragida qasdi bo'lsa ham, ona faqat bolam dedi, jonidan to'ygan bo'lsa ham, ona faqat bolam dedi, 90-100 yoshga kirsa ham, ona faqat bolam dedi. Katina tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Yuzlarga kiring. Kattam ko'rmagan yoshni siz ko'ring. Muborak bo'lsin, marhamat, bag'ringizga bosib qo'yishingiz mumkin. Tug'ilgan kun maxsus tortlarini taqdim etishlariga ijozat beramiz. Ayting. Babamız apak, pisanası yalpak, kızının tak kubağının ünlü. Şu şiir bu mısı davranmış kızımıydı. Bütün kasa çok iyiydi. Merhaba, Tulgen Kun mahsus tortlarını takdim etişlerge cazet veremiz.
Oh,
mehmonlarimizga, mezbonlarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Marhamat, barchangizni Shahloxonni yonlariga taklif qilamiz. Chiroyli fotosessiyaga. Marhamat qizlar. Hammalaringizni, barcha qavmu qarindosh, jon va jigarlarni chiroyli fotosessiyaga taklif qilib qolamiz. O'g'lingiz bizdan ana shu she'rni siz uchun o'qib berishimizni so'raganlar. Agar ijozat bersangiz, ana shu she'rni siz uchun o'qib beraman. Yurdim o'zim tengsiz zo'r bilib. Kirsam davra o'rnim to'r bilib, yolg'iz poyda duoyim qilib, sho'rlik onam qarib qolibdi. Nafsim ortib ketibman yiroq, unutibman sog'inch ne firoq. Xonasidan o'chirmay chiroq, sho'rlik onam qarib qolibdi. Bajarmayin farzandlik farzim, tinglamabman chin haqli arzim. Bir so'ramay 40 yilda qarzim, sho'rlik onam qarib qolibdi. Kimlar bilan bo'ldim oshqatiq, kimga yumshoq, kimgadir qattiq, meni ko'rib dunyodan ortiq sho'rlik onam qarib qolibdi. Ortmadimmi ruzg'or kamidan, yo bolamning to'kkan namidan, og'iz ochmay borsam g'amidan, sho'rlik onam qarib qolibdi. Azizlarim, kimniki onasi otasi o'tgan bo'lsa, Alloh rahmatidan rahmatiga chorlasin. Kimniki onasi hayot bo'lsa, hech qachon betob bo'lmasinlar u. Farzandlarni, nabiralarni to'ylarda bosh bo'lib yursinlar. Kimniki onasi hayot bo'lsa, boring-u, bag'ringizga mahkam bosing. Iforlardan, suhbatlardan to'yib qoling. Shahloxon, farzandlaringizni tuhfalardan xursandmisiz? Hamisha ana shunday xursand bo'lib yuring. Bugun sizni e'zoz etgan farzandlaringiz yillar o'tib farzandlardan ham ana shunday e'zoz topsizlar. Azizlarim, yaxshi suhbatlashgandan yaxshi. Suhbatidan ma'naviy oziqa olamiz, boyimiz. Ketayotib yana kelaman deb qaytamiz. Bugun biz ham siz bilan chiroyli suhbatdosh bo'ldik. Qizlarimiz, ayollarimiz hayoyu iboga o'ralib yursinlar. Onalarimiz, qaynonalarimiz hamisha izzatu hurmatda bo'lsinlar. Nimaniki niyat qilgan bo'lsak, niyatimizga yetaylik. Nimani aytgan bo'lsak,
Şunu oraylik. Bugünkü çıraylı tadbirlerimizde 3 gündən sonra YouTube, Telegram, Instagram sahifalarda İqro kitablar dükkanı deyip yazasız, tamaşa qılasız. Her biriniz xanadoningizda ana şunday yaxşı kunlar kadar siz bilen xayrlaşıp qalamız. Omonat dünyada omon bo'linglar.